O'yin klubini ayollar ko'proq yaxshi ko'radimi, erkaklar ko'proq yaxshi ko'radimi? Nima deb o'ylaysiz? Mani nazarimda o'yin klubini ko'ngil ochishda ayollar ko'proq yaxshi ko'radi. O'sha ayollarni o'yin klubini yaxshi ko'rishi oqibatida biz o'zbeklarda to'yni katta xarajat bilan nishonlash paydo bo'lgan. Shunaqa urf-odat shakllangan. Chunki hamma o'yin kulguni faqat to'yga qoldiradi o'zbek ayollar. 5 yil ham 10 yil ham mehnat qilib yuraveradi, a to'y ekan deb bir o'ynab olaylik deydi. Shunaqa shakllanib qolgan. Bir to'y bo'lyapti, endi qizini uzatgan ayol shunaqangi berilib o'ynayapti, endi mana shunaqa qilib, endi raqqosa ham uni oldi ipesha olmaydi-da. Qizini uzatgandan xursand edi xuddi ona. Endi demoqchimanki, biz bu urf-odatni kamaytirishimiz kerak. Misol uchun, biz to'yda maza qilishimiz uchun 2 yoshda nima aybi bor? O'yin kulgi qilmoqchi bo'lsak, ko'ngil ocharlik qilmoqchi bo'lsak, marhamat, haftada bir, oyda bir yaqinlarni, qarindosh-urug'larni yig'ib uyda banket uyushtirib bir qo'shiq bilan yoki boshqa bilan ko'ngil ochar qilaverish kerak. Aynan 2 yoshda to'y kuni shunday ko'ngil ochish qilish kerakmi-kan, shu yaraydimi-kan? Bir xazlomiz qo'shiq bor. Nega Yapon 100 yil yashaydi? O'zbek uncha yoshga bormaydi degan. Chunki o'zbek to'y qilishda bitta o'zbek kambag'ali to'y qilishda 1000 ta boy Yaponni orqada qoldirar ekan. Keyin qon bosimini paydo bo'lishi, kasalliklar orttirishi, ertalab turib tongda nahor oshiga borishidan kelib chiqadi. To'ydan kelib chiqadigan muammolar juda ko'p. To'y kreditga botiradi odamni, to'y qarzga botiradi. To'y kasallik keltirib chiqaradi. To'y tartibsizliklar, to'y ma'naviy zarar olib keladi, to'y isrofgarchilik olib keladi. Hozirgi kunda to'yga katta to'y qilganlarga soliq solishni o'ylab ko'rishyapti. Solishsin. Men kam xarajat to'y qilganlarga mukofot bermoqchiman. Kitoblarimdan bermoqchiman. Spektakllarga taklifnomalar, kino premyeralarga taklifnomalar bermoqchiman. Qo'limdan kelgan shu. Kim to'yini kam xarajat o'tkazsa, u meni do'stim, haqiqiy do'stim. Kim kam xarajat to'y qilsa, bir elga yaxshilik qiladigan inson deb bilaman. Biz shu stereotipni, mentalitetni o'zgartirishimiz kerak. Katta to'y qila olmadi. Biz oshini yegandik, bizga osh bermadi degan narsalarni esimizdan chiqarishimiz kerak. Pulni bilimga yo boshqa bir o'zimizga rohat oladigan sayohatlarga sarflashimiz kerak. Misol uchun to'yda o'sha yomonligi haqida, to'yda bir nima deydi? To'ydagi isrofgarchiliklar haqida Abdulla Qodiriyda Baxtsiz kuyov degan asari bor. Haqiqatan ham to'yini qarzga qilganlar, to'yini bir katta xarajat qilib bor yo'g'ini o'sha to'yga tikkanlar ancha qiynalib qolganlarini ko'rganmiz. Bu o'sha o'yin kulgini yaxshi ko'rishimiz oqibatidan. Kelinglar, o'yin kulgiga kamroq pul sarflaydi-ku, ziyoga, ma'rifatga, bilimga ko'proq pul sarflaydi. Nima deysiz? Shu fikrimga nima fikr bildirasiz? Izohlarda yozib qoldiring. Biz O'zbekistonimizni gullab yashnashini istaymiz. Assalomu alaykum O'zbekiston.